Ushbu videoda biz sizga virtual zud kartasi yordamida chet el internet do'konlaridan buyurtma berish va O'zbekistonga olib kelishni ko'rsatamiz. Ro'yxatdan xarid qilmoqchi bo'lgan do'koningizni tanlang. Agar do'kon O'zbekistonga yetkazib bermasa, sizga xalqaro yetkazib berish manzili kerak bo'ladi. Bunday manzilni zud ilovasida hamkorimiz Mist orqali yaratishingiz mumkin. Ilova siz uchun avtomatik tarzda xalqaro manzillarni yaratadi. Keyin do'kon sayti yoki ilovasiga o'ting. Mahsulotni tanlang, to'lov sahifasiga o'tib, karta bilan to'lash usulini tanlang. Zud ilovasidan virtual kartangiz ma'lumotlarini ko'chiring va buyurtma berishni kiriting. Unutmang, karta faqat 3 soat davomida va faqat bitta muvaffaqiyatli buyurtma uchun faol bo'ladi. Shundan so'ng xalqaro yetkazib berish manzilini kiriting. Endi esa zud ilovasiga qayting, ekranda ko'rsatilgan ma'lumotlarni aynan shunday nusxalab oling va do'kon saytiga yoki ilovasiga joylang. Ism, familiya, manzil, shahar va boshqa ma'lumotlarni to'g'ri va aniq kiritish juda muhim. Shunda jo'natmangiz hamkorimizning omboriga yetkaziladi. Buyurtma berilganidan so'ng do'kon sizga kuzatuv raqamini yuboradi. Yetkazib berishda kechikish bo'lmasligi uchun jo'natmangizni Mist tizimida ro'yxatdan o'tkazing. Zud ilovasida amaliyot tafsilotlariga o'ting va ro'yxatdan o'tishni yakunlash uchun Mistga o'tish tugmasini bosing. Email yoki telefon raqamingizni tasdiqlab, Mist akkauntingizni faollashtiring. Kuzatuv raqamini kiriting va bojxona deklaratsiyasini to'ldiring. E'tibor bering, oyiga $200 bo'lgan shaxsiy foydalanish mahsulotlari bojsiz bo'lib, belgilangan miqdordan oshganiga 30% boj olinadi. O'zbekistonda o'zingizga qulay yetkazish manzilini tanlang va hammasi tayyor. Jo'natma xalqaro Mist omboriga kelganidan so'ng yetkazib berish tafsilotlarini tekshiring. Mist saytida to'lovni amalga oshiring va jo'natma O'zbekistonga yetkazishga tayyor bo'ladi. Mist orqali jo'natmani real vaqt rejimida kuzatib boring. Buyurtma O'zbekistonga olib kirilgach, uyingizga yetkaziladi. Zud kartasi bilan butun dunyo bo'ylab qulay xaridlar qiling.